muzey yurtning qadim tarixi moziy bilan uyg'un bosilgan yo'llar va yillar butun bir el hayotini o'zgartirgan muhim voqeliklar ajdodlarimiz shuhratini aks etib turuvchi maskandir bu bunda uzoq va yaqin moziyga sayohat qilasiz tarix o'z sahifalarini birma bir, bir varaqlab ochib beradi sizga o'tmish olamiga sayyoh bo'lishga chorlovchi ulug' dargohlardan biri o'zbekiston tarixi davlat muzeyidir o'tgan asrning yetmishinchi saksoninchi yillarida toshkentning tashrif qog'oziga aylangan muzey binosi qachon bunyod etilgan uning arxitektorlari kimlar nima uchun bino bunday shaklda qurilgan ilk eksponatlar qayerda saqlangan bu haqida muzeyga sayohat davomida bilib olasiz o'zbekiston tarixi davlat muzeyi o'zbekiston fanlar akademiyasining yirik ilmiy tekshirish va madaniy ma'rifiy muassasalaridan biri sanaladi u 1876 yilda tashkil etilgan bo'lib o'z davrida toshkent turkiston o'rta osiyo oybek nomlari bilan atalgan. muzeylar turizmning ajralmas bir qismi hisoblanadi bugungi dunyoda turizm rivoji tomon katta qadam tashlayotgan ekan bu qadamning asosi muzeylar bilan ham bog'liq chunki sayyohlar qay bir yurt sari shaylanmasin avvalo o'sha yurt tarixi madaniyati va san'ati bilan qiziqadi muzeylar esa sayyohlarga bu borada yo'lchi yulduz bo'lib xizmat qiladi qolaversa muzeylar o'tmish bilan kelajakni bir biriga ulab turuvchi ko'prikdir bugun o'zbekiston muzeyida saqlanayotgan noyob madaniy boyliklar kelajak avlodga ham daxldor bu esa hammasidan muhim